To'yimiz zo'r bo'ldi. Odamlar og'zi ochilib qoldi. Zo'r zo'r bo'ldi oy to'y. Lekin ammanglarni ko'ti yondi, kuydi. Bitta o'zi shunaqa to'y qilolmaysiz deydi. Mana ko'rdingmi? Qasar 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 artistlar kelib ketishini ko'rdingmi? Anavi karnay surnaylarga pul bermadi. Nimaga de? Nimaga pul bermaysiz? Tomog'i og'rib, g'adag'udini g'adag'udini yaxshi chalmadi. Ha. Keyin ana artistlarni ham pulini yarmini berdim. Fonogramma aytdi. Ko'rdingmi? Fonogramma aytgani uchun men yarmini berdim. Mana u. Mana qara, choy ichdingmi? Ha, ichdim man. Ovqat yedingmi? E, men qara, man o'zim agar shuni kontrol qilmaganimda to'ying to'yday bo'lmasdi. Ha, Man oyijon. oshpazlarga Boringizga shukur. Aynan onam mana mehribon. Peshonangizda bitta o'pay. Yaxshi dam oling, xayrli tun. Ey, menga qara. Ey, qayga shoshilasan? Nonvoyda ham pulini yarmini berdim. Nimaga de? Nimaga de? Nimaga? Tuzini ko'p solibdi. Nonlar yeyilmay qolib ketdi mana. Qolganini o'zim tushuntiraman. Voy.